Hammaga assalomu alaykum. Meni bu видеовызов im, видеовызов qilayotganimdan sabab 3:1 tashlashmoqchiman. 3:1. Menga qiziq, o'zim вес im 24 kilogramm. 24 kilogramm. Menga qizig'i yo'q, 100 mi, 150 mi, 110 kilogrammi, qizig'i yo'q menga, 3:1. 3:1 tashlashmoqchiman. Давай. Menga вызов tashlanglar. Вызов. Kommentariyamda kutaman. Xohlagan joyingga boraman. Xohlagan joyga kelib yurma, o'zim boraman. O'zim boraman. 3:1. Faqat o'sha meni oldimga bitta ikkita bo'lib kelma, uchta, to'rtta bo'lib kel. Kami uchta. Shuning uchun 3:1 deyapman. 3:1 tashlayman. Lekin ko'zingga qara, ko'zingga qara. Urishaman deb, yiqilib, yana keyin 5:1 urib yurma. Shuning uchun 3:1 tashlayman. Va! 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 Kommentariyamda kutaman. Xohlagan ведущий. Qizig'i yo'q, kim bo'lishidan qat'iy nazar. 3:1. Javoblaringni kutaman. Layk, подписка ni ayamaysizlar. Jonlaring sog' bo'lsin. Kutib qolaman.